Bugün gelsele gereken haber mahcup olan obyektimizde Yunusobod tumanı Islomobod 8-ci torda joylaşken Assalomu aleykum, Assalomu aleykum, hurmatli mijozlar, Real Estate Murodni kuzatib borayotganlar, 607 sotixli korobkamizni Islomobod betonkaga yaqinroq tarafida hozir men sizlarga kir urushidan boshlab bitta video obzorini qilib beraman. Vhodnoy eshigimiz bu yerda, mashina 2ta, 3ta bemalol hovlimizga mana kiradi oxirigacha. Kirishimizi bilan eshikdan chap qo'limizda kichkinagina zelona zona, o'ng qo'limizda bitta katta zelona zonamiz va korobkamizning ko'rinishi ko'rib o'tganingizdek, mana shunaqa bitta katta dabrotni korobka qilingan. Bu burchakdan ko'rinishi binoimizning orqasida ham hol var. Hozir orqa hovlimizni ham ko'rsatib o'taman. U yerda kichkinagina hovlimiz bor, yozgi oshxona yoki basseynni hovlini orqa tarafiga qilib yormoqchi bo'lganlar uchun bitta mana qulay joy hozir ko'rsatib o'taman. Kattagina hovli qolgan, ko'rayotganingizdek, orqadan mana chiqishi bor. Uyimizdan orqasidan chiqib, o'sha burchakka yozgi oshxona qo'yilsa, bu yoq tarafiga basseyn qo'yilsa ham, binoimizni orqasida bo'ladi. Endi hozir men sizlarga planirovkani ko'rsatib, tanishtirib o'taman. İki yo taraflama kirish bo'lgan, mana bir yo tarafi bo'ldi, bu ikkinchi tarafi. Kirishimiz bilan bitta katta hol, pavsidniy o'tiradigan joy, ikkinchi qavatga chiqurishimiz bu yerdan. Keyingi xonamiz bo'lsa, bu bitta oshxona. Bu yerdan orqa hovlimizga chiqurish. Ortada sanuzelimiz, opshiy sanuzel. Keyingi xonamiz bo'lsa, bu bitta katta zal. Zalimizga o'shanda ko'cha tarafdan ham shundoq kiradigan eshigi bo'ladi proyekt bo'yicha. Bu yerga garderobni yoki xohlasangiz vanna sanuzel alohida va yana bitta sanuzel alohida qilib yorsa bo'ladi. Keyingi xonamiz bu birinchi qavatimizda spalla. Bu spalnamizga yoki mashinadan shunday eshik ochib turib, mana shu joyiga o'zini sanuzel qilib olsa bo'ladi. Sharoiti bor, o'zi spalnani o'zining ichida sanuzel bo'ladi. Juda qulay bo'ladi. Endi hozir men sizlarga ikkinchi qavatni planirovkasini ko'rsatib, tanishtirib o'taman. İkinci qavatimiz edi. Bitta kichkinagina hol qolgan. Keyin bu holimizni shundoq yonida bitta spalni. Keyingi xonamiz bo'lsa, bu ikkinchi spalnamiz. Bu 3-chi spalnamiz bolalar uchun. Opshiy sanuzel. Keyin bu yerda bitta katta hol, holni bemalol mashinadan shunda to'sib 4-chi spalni qilib yorsa bo'ladi, lekin buni xona hisoblamaymiz. Bu hol 4-chi spalnamiz bu yerda mana. Keyingi xonamiz bo'lsa, bu 5-chi spalnamiz, ya'ni 2-chi qavatimizdan o'zida 5-ta spalni va bitta hol. Agar kimdir hol kerak bo'lmasa,
Şunda yaparılısı ikinci kabatımızın uzuda 6 ta xona bo'ladi. Bu obyekti biz reklama qilibdik. Reklama asosida joyi egalaridan telefon nomerlarini mana shu yerga yozib qo'yaman. Telefon qilib bemalol to'liq ma'lumot to'g'risizlar. Hammaga rahmat. Kuningiz xayrli va barokatli o'tsin. Sizlar bilan real estate note bitta foydali reklama asosida.